Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Mana bugün 9-yanvar 2023 yil Toshkentdan Primoy Moskvaga reysimiz yo'lga chiqdi. Aziz vatandoshlar, 9-yanvar 2023 yil Toshkent Moskva napravlenamiz mana aziz vatandoshlar. Hozir yo'lga chiqib ketadi 7:00 ga. Akala yoqdimi shu avtobusimiz sizlarga? Yaxshimi? Ichlari hammasi qoniqarlimi? Qoniqdinglarmi shundan? Aziz vatandoshlar, ekrandagi nomerlarga bemalol bog'lanishlaringiz mumkin. Kerakli ma'lumotlarni olish uchun. Toshkentdan Primoy Moskvaga mana